Endi string ko'rinishidagi lar bo'lsa, nima bo'ladi? Bu yerga masalan string ko'rinishi yozamiz. Sal degan söz o'rniga sal degan satırdagi hamma sal degan sözler o'rniga nima qilsin? Hech narsa qo'ymasin yoki bu belgini qo'yib chiqsin. Kichikchan. Ishga tushiramiz. Shas. Ishga tushiramiz. FNF5. Xo'sh, 5. Okay, assalom. Mana sal degan so'z o'rniga kichikcha belgisini qo'yapti. Endi bitta narsa qilib ko'raylik. Mana lug'atlar ko'rgansizlar, to'g'rimi? Lug'atlar ko'rgansizlar, bir kichikroq lug'at qilib ko'ramiz. Mana shu yerda. Xo'p, lug'at qanaqa bo'ladi? Hello sözünün önüne, hello sözünün önüne salam sözünü yazıp koyduğumuz. Tercüme kıversin, doğru mu? Tercüme kıversin. Bir yana nima bo'ladi? Şu narsani iki marta takrorlab yozamiz. Mana iki marta takrorlab yozamiz. Keyin bunga mesela yana yozishimiz mümkün nima? I don't mesela men degan narsani qo'ygin deyapmiz. Men. Ishga tushiraman. Men dastur tuz yapman desam enter bassa mana nima bo'lyapti? Ha, ozgina xatolik yuz berdi. Chunki biz inglizcha tekst yozishimiz kerak edi. Ana I am masalan nima desam bo'ladi? I creates men dastur yarataman desam creates a program. Program desam mana nima deyapti? Bu tekstimi qaytarib berdi, bu yo'q mana. Men creates program deyapti. Demak, tarjima qilib qo'yapti. To'g'rimi? Tarjima qilib qo'yapti. Endi mana yozaman. Men ya'ni I dastur masalan hello yozaman. Hello yozvorsam mana men dastur hello buni tarjima qildi men dastur deb keyin hello deb yozyapti. Aynı menga tarjima qildi salomni hello ga tarjima qildi. U mana bir marta yozib qo'yibdi. Demak tarjima qilyapti. Tushunarli, replace funksiyasi tushunarli. Keyin erase funksiyasi bor. Ya'ni erase funksiyasi ya'ni console.writeln erase o'chirish. Erase nimada? C++ dasturlash tilida bo'ladi. Bunda bo'lsa remove funksiyasi ishlaydi. Mana remove. Ya'ni remove ko'chirish, ko'chib tashlash degan tagi bilan. Bunda ham mana funksiyani faqat bir xil ko'rinishi bor ekan. Ikki xil ko'rinish ekan bunda ham mana. Xo'p, nechinchi indeksdan boshlab, butta substr bilan bir xil ekan. Nechinchi indeksdan boshlab o'chirib tashlaysan deyapti. Yoki nechinchi indeksdan boshlab nechtasini o'chirib olasan deyapti. Men o'chirib yuboraman. 4-chi indeksdan u yo'q, kerak emas menga. Desam, nima bo'ladi? Qolganlarni kommentga olib qo'y. Bizga shart emas hali. Mana tekshiramiz. Assalom. Ha, uzr, ekran. Buni ham kommentga olib qo'yibmiz. Assalom. Mana, assa. Ya'ni 4-chi indeks L, L dan bu yog'ini o'chirib yuboryapti. Endi ikkita parametrligini qo'llab ko'ramiz. 4-chidan boshlab ikkita o'chir. Assalom. Mana assam, assam deyapti. Chunki 4-chi indeks L, undan boshlab ikkitasi lo, lo degan narsa o'chib ketyapti, assam degan narsa qolyapti. Remove funksiyasi tushunarli. Yana bu yerda bu standart funksiyalar, yana bir nechta funksiyalar ko'rishimiz mumkin. Ya'ni точка remove masalan точкаni bossak chiqadi mana o'z. Hop, containers ko'rdim mana. Containers bu mana contain degani o'z ichiga olish degani. Buni yozsak, mana masalan s satr o'z ichiga oladimi deyapti. Bul turibdi, to'g'rimi? Qiymat. O'z ichiga oladimi? Nimani? Bir a ni o'z ichiga oladimi deyapmiz. A degan
harf, mana sur, satır. Bu yerda satır bo'lib kelyapti. A S'nin içinde bor mu degan ma'noda. Bo'lsa ekranga chiqaradi mana. True yoki false deydi. Salom. Mana true. Bor degan, to'g'ri degan. A ichida mana assalomning ichida A bor, to'g'rimi? Bu izlash ma'nosida ham kelishi mumkin. İzlash ma'nosida ham kelishi mumkin. Containers o'z ichiga olish degani. Demek bu doğru. Bunu hep gördük. Şimdi yine bir funksiyasını görelim. Console.writeLine S. Mana containers gördük. Standart funksiyalar görelim. İlacı bu arada. Index of funksiyası. Index of funksiyası. Mana tercümesinden bilinip durup da of degen ning degen. Index index doğru. Ning indeksi. Yani bu bundan son kayda. Son. Neticesi son buladı bunu. Natija son bo'ladi. Masalan A belgisini indeksini chiqaramiz yoki salom belgisini indeksini chiqaramiz. Mana assalom kiritsam 2 chiqyapti. Ya'ni 2-chi indeksdan boshlab salom degan so'z boshlanadi. Tushunarli. Indeks agar ichida bo'lmasa salomat degan narsani sotib ko'ramiz mana. Ichida bo'lmasa -1 natija qaytaradi. Ya'ni -1 degani buni ichida yo'q degan. Tushundingiz? Bunu gördük. Yana qanaqa funksiyalar var. Sizlar bilishingizlar kerak bo'lgan. S. Padlet, padwritelar var. Bunlar orqadan başlayıp ya ki chapdan o'ngdan başlayıp nima desam bo'ladi. Satırlarını qirqib bize qaytarib beradigan funksiyalar ular. Split gördük ya, split bölüş degani. Ötken derse görgenimiz splitti. Substring. Yani to lower, to upper degan narsalari bor. Yani bu lower degani küçük harfler. Yani küçük harfler degani. Mana. Mesela katta harf yozishimiz mümkün. Küçük katta harf yozishimiz mümkün. Bunu lower kısak, to lower kısak. Katta harfler hammasi kichkina harf bo'lib qoladi. Şimdi eğer to upper kısak hamas standart katta harf bu bola. Teşirip görüyoruz. Assalom. Mana. Sen bu yerde hatalı yüz verdi. S. Ha doğru. Doğru. S to lower degen ama kiçkine gelendirdi. Mana katta da yazıp görüyoruz. Mana. Katta da yazsam kiçkine netice kaytar yaptı. To upper desem bu. Mana. Katta yazar. Mana. Hammasini katta qila. Mana. Tushunarli. Demek bu tushunarlik. Tochka trim, ya'ni anovlarni yo'qotish bo'ldi. Tugabdi, tugabdi. Bundan bu yog'iga yana chuqurroq misollar ustida ko'rib ketamiz bu narsalarni. Ko'rib ketamiz. Demek string ve char sınıfları ben bu şey bilen tamamlandı. Yine bir narsa ko'rib o'tamiz bo'lmasa. Yine bir narsani eslatib o'tishim kerak. S matnini mesela xuddi massiv kabi ishlatish mumkin. S matnini ikkinchi belgisi. S matnini bunu koysam o'zi ko'rsatyapti bitta. Bundan chiqqan narsa char bo'ladi deb. Çünkü bitta belgi chiqadi bundan. Çünkü mesela 4-chi yoki 3-chi indeksdagi belgi faqat bir xonali bo'lishi mumkin. Shuning uchun char tipi. S3 degani bu qanaqadir bir bunga teng bo'lishi mumkin. Ya'ni S satrining 3-chi belgisi, ya'ni 3-chi indeksda turgan belgi S ga tenglab oldik. Buni stringga tenglashimiz mumkin emas. Chunki bundan qaytuvchi tip char tipiga mansub bo'ladi. Mana qizil chiziq chizib qo'ydim. Mana. Tushunarli. Endi masalan bu bilan biz masalan kiril lotin dasturlarini qilishimiz mumkin. Bu hokazo boshqa narsalar ham qilsak bo'ladi. Ya'ni replace funksiyasi bor edi. Replace funksiyasi orqali o'zbekcha ani ruschaga, o'zbekcha b ni ruscha b ga almashtirib chiqishni shuni kiritib qo'ysak, kiritilgan satrimizni ruschaga yoki inglizchaga o'girib beradi bu narsa. Tushunarli. Shu narsani to'liq yozib chiqsak, bu narsa maqsadga muvofiq bo'ladi bu narsa. Endi bitta oddiyroq misol ko'rishimiz kerak. Oddiyroq misol qanaqa bo'ladi? Xo'sh.
Bitta misol ko'raylik. Bitta satr kiritsin-da, shu satrdagi so'zlar bor-a, polni bitta matn kiritadi-da, shu matnda A harfi bilan boshlanuvchi so'zlarni chiqarib beruvchi dastur qilaylik. Ya'ni kiritgan so'zim satrimizni birinchi split qilib bo'lib olamiz. So'zlarni ajratib olamiz, to'g'rimi? Ya'ni bundan chiquvchi natija nima bo'ladi? So'zlar toplam bo'lib chiqadi, massiv bo'lib chiqadi. S dochka split. Split. Split bo'ldi, to'g'rimi? Va massivga oldik. So'zlar degan massivimizga oldik. Endi tekshirib chiqamiz for bilan. Ya'ni so'zlarning uzunligigacha, to'g'rimi? Davom etadi. I++. Agar deymiz, so'zlarni inch so'z, mana so'zlar inch so'z, to'g'rimi? Inch so'zimizni bosh harfi, ya'ni 0-chi indeksi teng bo'lsa, to'g'rimi? Tushunarlimi? Matritsaga o'xshab qoldi prosta. Bu so'zlar i degani bu bitta so'zimiz bu. Inch satrdagi inch so'zimiz degani. Satrdagi inch so'zimizni bosh harfi, 0-chi indeksdagi harfi a ga teng bo'lsa, qo'shtirnoq ichida bo'lmaydi, bu char bo'ladi. A ga teng bo'lsa, ekranga chiqar. console.writeline write qilaylik, write nimani? So'zlardagi inch, mana inch so'zi chiqar, orasidan keyin probel ko'p bo'l yoniga. Tekshirib ko'ramiz. Assalomu alaykum ona diyor. Men hozir dastur tuzyapman. Nima desam bo'ladi yana? Aniqrog'i video dars qilyapman. Mana enter bosa, mana ko'ryapsizlar. Assalomu alaykum aniqroq. Tushunarli? Assalomu alaykum aniqroq. Biz katta-katta proyektlar qilganimizda shu narsalar kerak bo'ladi bizga. Qidiruv algoritmlarida, qidiruv dasturlarida bu narsalar ancha qo'l keladi. Demak, stringlar mavzusi ham buguncha tamomlandi. Buguncha tamomlandi desam, hozir biz char tipida uncha misol ko'rmayapmiz. Ya'ni charga stringni aralashtirib yubordik-ku, lekin char tipida hali ko'rmayapmiz. Char tipida masalan bitta belgi, A belgini oldim-da mana. Yana o'zgartirish mumkin buni. S tochka desam, mana S tochkani faqat stringga aylantirishimiz mumkin ekan. Satr, tushunarli. Oddiy masalan bitta string oldik-da, to'g'rimi? S ni bu sega tengina olmaymiz. Bu char tipi. Buni stringga aylantirib ishlatishimiz mumkin ekan. Mana. Endi bu yerda yana bir ish qilib ko'rishimiz mumkin. Charni maqsad bo'lar console.write qilib turib, buni S belgini ASK kodidagi, ya'ni ASK jadvalidagi kodini chiqarishimiz mumkin. Mana 97-chi o'rinda turar ekan A. A 97-chi o'rinda turar ekan. Mana 97 dan boshlanadigan bo'lsa, polni biz ularni chiqarishimiz mumkin. 97 dan boshlab, masalan, eng kichkina yotdan 100 gacha bo'lgan belgilarni chiqar desam, console.write i belgi, to'g'rimi? I belgini charga o'tkizsak, mana i belgini charga o'tkazamiz, orqasidan bitta probel qo'yamiz. Mana bu degani i sonini, ana oddiy sonni charga aylantirsak, ya'ni i raqamdagi i-inchi o'rindagi ASK kodi, ASK jadvalidagi i-inchi o'rindagi nimani chiqarib beradi belgini. Tekshirib ko'ramiz. ABCD to'g'ri ekan-a. 97 dan boshlab 4 ta chiqaryapti, davomidan ekan bu. 150 qilsak nima bo'ladi? 150 qilsak mana. Shu bu yog'ida yo'q deyapti. ABCD qavslar shungacha keldi mana. Tushunarli, hamma belgini chiqaryapti. Yana char. Xo'sh.
Yani bunu katta harf gelendirse bu yani çar sınıfı yetişli bu yani için çar toçke mana pars kılışımız mümkün eken bunu ya yani çar pars kılışımız mümkün eken to upper upper götkisi bularken bunu mana s belgini s belgini upper götkisi yapmış şu nerede consoles right s mana kichkina yok sen o'ziga tenglaymiz ha mana a tushunarli chunki charni katta harfga olyapmizda keyin yana o'ziga qaytarib tenglab qo'yishligimiz kerak bundan chiqqan natijani o'ziga tenglab qo'ysak o'zini qiymati o'zgaradi ekranga chiqaryapmiz menimcha tushunarli bo'ldi demak bugungi darsimiz ham shu bilan tamom E'tiboringiz uchun rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.